Bismillahirrahmanirrahim. Mana Ravza-i Muborakada rob arasida mana yonida turibmiz mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamda. Ravza-i Muboraklari mana yashil gumbazda ko'rinib turibdi. Har safar mana shu tomondan kirib chiqardik, mana Zamzam Pulman. Bu tomondan kirib chiqardik. Bu safar orqa tomondan kirib chiqyapmiz. Yana Toyiba gastinisasi 5 yulduzli gastinisaga joylashdik. Har safar mana nasıl tanıyacağım mana Zamzam Pulman. Gastinisamiz. Mana bu safar bunu karşı tomonida, ya'ni orqa tomonida joylashganmiz. Hamma hojilarimiz bilan. Mana hammasi mana inshaalloh Ravza-i Muborakka qarab harakat qilishyapti. Ayollarga ham mana e'tamarni tavakkalni programmalarini o'rnatdik. Hamma ayollar Ravzaga inshaalloh kirish bu hojilarimizga nasib qilyapti inshaalloh. Hammalari uchirtlarni olishdi mana 31-chi kunga. Inshaalloh. Mana Madinai Munavvara payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Masjid Navaviylari. Mana Alloh hamma musulmonlarda orzusidagi Masjid Navaviyga mana hammalarni Alloh chaqirsin, nasib qilsin shu yerlarda namoz o'qish, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lib turish. 3 kun, 4 kun bo'lsa-da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan qo'shni turishni nasib qilsin. Assalomu alayka ya Rasululloh. Assalomu alayka ya xayr xalqulloh.